Hozir endi aytishi bo'yicha Oppo mana shu tomondan keladi. Har kuni mana shu ostonovkadan uyiga ketadi. Har kuni. Har kuni uyiga mana shu ostonovkadan qatnaydi. Shu yerga to'xtab, bir Largus to'xtab 5 kishi bo'lgan ekan. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Daraxt borligini sizlar qo'yganmisiz? Bular ikkitasi olib kelishdi, ikkitasi qolgan edi. Ikkitasi mashinada edi, ikkitasi tushmadi. Uchtasi olib kelib, Hamma ishladi bu, yana to'g'rimi? Nimada ma bu? Qo'rqatdim. Qancha roqat ham yetkizgani sizga? Yetkizgan. Bu yerda ikkitasi keyin kelib orqamdan bularga kelib, yo tegimanglar deb anaqa qilgani uchun. İkita bola orqada mashinada o'tirgan bolalar bilan bu uchalasi ushib qolishdi. Bu mashindagilar o'sha aytganingizdek sizni ajratmoqchi bo'lgan, ular ajratmoqchi bo'lishdi. Tayoq yegandan keyin qochib ketgan dedingizmi? Ular urgandan keyin bular uchalasi, u ikkita bolani urgandan keyin u ikkovi ketib qolishdi. Bu birga ishlashar ekan ular stroykada. Bo'ldi. Bu yerda nima bo'ldi? Birinchi siz shu yerga olib keldingiz, nima? Qanday bo'ldi? Berga olib kelib menga zo'ravonlik qilishdi-da. Uchtasi, ikkitasi mashinada edi. Keyin ikkitasi men baqiraverganimdan keyin ikkitasi tushib kelishdi. Keyin qo'yinglar, ketdi, bironta kelib qoladi, ketdi degan uchun u ikkovini ham urib jo'natvorgan. Urgani uchun keyin ikkovi ketib qolishdi. Men tashab ketdim. Uchalasi ham siz bilan bila bo'ldi. Uchalasi ham bilan. Mana bu yerda salfet ko'ram, supagan. Futbol bo'lsa ham aytamiz, ishtirokchilar bo'lgandan keyin bo'l tushunadi hammasi. Hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, bu opamizning murojaatidan maqsad o'sha ikkita ana shu videoni ko'rib turgan bo'lsanglar, o'sha tayoq yeb uzoqlashib ketgan inson, qarochi bu yerda urush bo'lgan, urush bo'lgandan keyin ikkita bola qochib ketgan. Maqsad shu bolani topish. U bola yordam beraman deb opaga qattiq kirishganda o'sha 3 ta bola 2 ta bolani urgandan so'ng u bola qochib ketgan. Maqsad o'sha bolalar aloqaga chiqinglar, iltimos qilamiz, o'sha zo'rlagan bolalarni topishga yordam berasizlar degan umiddaman. Video jarayonini kuzatinglar, hurmatli obunachilar. Videoni maksimal darajaga tarqatinglar, iltimos qilamiz sizlardan. Endi opani aytishi bo'yicha 5 kishi shu bo'lgan ekanda shaharga o'zimiz olib ketamiz deb. Aytishi bo'yicha soat 6:30 da chiqqan ekan, 7 da avtobus o'tadi ekan bu yerda. O'zimiz yurtdoshlar deb 5 kishi bular, mayli 2 kishi bo'lganda ham, 1 kishi bo'lganda ham emasdim. 5 kishi bo'lgani uchun ko'pchil deb mingan ekan. Mingandan keyin oborib, opani 3 kishi zo'rlagan ekan. Videoni davomini ko'rasizlar. Keyin nima bo'lgan? Uyalmasdan, qo'rqmasdan gapiravering. Bu yuzingiz ko'rinmaydi. Bo'ldi, siz aytganday bo'ladi. Yuzingiz tushmaydi. Men baribir hozir
Erta O'zbekistonga borishi bor hurmatli obunachilar. O'sha uchun siz bizning nomerimizni qayerdan topdingiz? Biz qanday qilib bizga aloqaga chiqdingiz? Shuni ayting. Mashinani arla haydaymiz. Asoratlarni ko'rdilaring. Mana shu yerda opani bir kelgan. Opa o'z tushuniga tushib qolgan, gapirmayapti. Bo'lgan voqea nima bo'ldi? Bizani qanday topdingiz va qanday murojaat qildingiz? Nomer qayerdan oldingiz? Sizlarni bir kun oldin men YouTube kanalda ko'rganman. O'sha yerdan topganmi? O'zimda boshimga yurishim tushgani uchun sizlarga murojaat qildim. Yerga aytishingiz mumkin. Har kuni soat 6:30 7 ga avtobus ketaman. Qanday bo'ladi? Ish joyi qancha vaqtdan beri ishlaysiz? Bunda 3 oydan beri ishlayman. 3 oydan beri 9 da kelib, 6:30 da ishdan chiqaman. 7 da men lineim o'tadi. Bo'lgan voqeani to'g'ri batafsilroq tushuntiravering. 3 oydan beri bunaqa ahvolga tushmagansiz? Yo'q, tushmaganman. Nima bo'ldi? Mana shu Astonaga chiqib keldim. Nima bo'lishini aytib ber. Men 6:30 da Astonovkaga chiqib keldim. Astonovkaga turganimda bitta Lada Ragusga o'xshagan mashina to'xtadi-da, o'zbeklar ekan ichida. Keyin bizlar ham shaharga ketamiz, o'zbekmisiz dedi. Nima o'zbekman deganimda bizlar ham shaharga ketamiz, sizni ham qo'shib olib ketamiz, yuring opa dedi. Kimin yo'li aynib keladi, shunda ketaman deganimda hammamiz o'zbekmiz, musofirda yuribmiz, yordam qilamiz. Yuring dedi. Kim men ularga ishonib, o'zbekligi uchun ishonib mashinaga o'tirgan edim. Mashinaga o'tirdim. Ular 5 kishi edi. O'tirganimda ular meni qanaqadir o'rmonga qarab haydab ketishdi. Shu atrofda o'rmon bor, to'g'rimi? Shu o'zi shu atrofda o'rmon bor. Bizdan bitta stanovka narida o'rmon bor. O'rmonga olib borishdi kimni? Kim nima dedingiz? Qani nima dedi ular? Ularning gapi, so'zi ichganmi, ichmaganmi, chakkanmi, chakmaganmi? Ular orasida bittasi ichgan ekan shekilli. Orada bittasi ichgan ekan. U ichgani uni tegmadi. U ikkitasi bor ekan. Ichgani tegmadi. Yo'q, ichgani tegmadi. Va o'rmonga olib kirishdan oldin sizdan birov so'ragan yo'q. O'sha yerga boramiz, boramiz. Sizdan bilmagansiz, shundaymi? Shaharda. Yo'q, men xabarim yo'q edi. Mashina burib olib kirib ketdi. Kelib mashina bilan kirib ketdimi o'rmon? Mashina bilan kirib ketdi. Ichkariga mendan uni so'ramadi. Keyin bunda analiz qilaylik. O'sha bo'lgan voqea joyini ko'rsata olasizmi? Ko'rsata olasizmi o'sha qayerga borganingiz, masalan, borgansiz, ko'rgansiz, baribir bu odam mashinani bilgandan keyin qayerga borib kelganini tushunmasa, orientir olib ketaveradi. Baribir shu yerda yurgansiz. Siz qaysi tomonga kirib ketganini, o'sha bo'lgan voqea joyini ko'rsata olasizmi? O'sha odamlarni hozir o'sha odamlarni oldin ham ko'rganmisiz? Yo'q, ko'rmaganman. Aniq o'zbek bolalar ekanligini bilasizmi? Chunki o'zbekcha gapirdi, o'zbek edi, aniq o'zbek. Shevasimi, shevasidan qanday shevasi? Masalan, endi o'zimizda ham viloyatlarning shevasi bor-da, har xil vodiyda vodiycha sheva. Buxoroda tojikcha sheva. Ana shunday shevalarimiz ham bor-da. Shevasida masalan bir hisob qolmayapti shu odamlarda, bolalarda dam qo'yibsizlar bular. Qarang, mana siz hozir masalan yuribsiz, mana vodiylarda shevasini bilasiz, bo'xalilarda shevasini bilasiz. Samarqand yoki Jizzax, hammasining o'zining shevasi bor, Toshkentliklarda. Qaysi shevaga ko'proq o'xshadi? Shevasi taxminan vodiyliklarga o'xshar. Vodiyliklarga o'xshar. Kiyimlari qanday? Akkuratni kiyingandimi yo rabochiy mana stroyka ishlaydigan bolalarga o'xshar bular? Stroykada ishlaydigan bolalarga o'xshar. Rabochiy. Bo'lmasam ko'rsating, ko'rsata olasan, yo'l bilan borsin. O'sha borgan joylarini bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, video davomini ko'rib boringlar va maksimal darajada videoni tarqatinglar, iltimos qilamiz. Telegram, Instagram, jamiki nechta ijtimoiy tarmoq bo'lsa, hamma joyga tarqatinglar. Videoni davomi hozir sizlar bilan o'sha voqea bo'lgan joyga yo'l olamiz. Videoni kuzatishda davom etinglar. Hozir murojaatlar juda ko'p, hammasini chiqara olmayotganimizga ham uzr so'raymiz. Kecha
Kecha kechqurun bizga telefon qilingan, men yerdan bilanda mana shu ishni qilaman. Ko'rasizlar?